Kelayotgan kelinini shunaqa hadyalar bilan kutib oladigan qaynanalar ko'payaverishsin. Klientimiz bo'lajak kelinlari uchun stoldagi to'liq набор ni hadya qilib oldilar. Bogemasiga eng oxirgi kelgandan ko'rsating dedilar. Hali sizlarga buni reklama qilmasimizdan Italiya Sen brendidan shu modelni tanladilar. 2025-yilda yangi dizayn. Mehmon kelganda idishlari kamlik qilmasin deb 24 kishilik xarid qildilar. Набор imizga moslangan o'zini фужер martinkalari. Chinnimizga mos tushadigan sifatli qoshiq vilka набор larimiz. Kelin olsam, sarpasini o'zim qilaman deydigan tanishlaringizga bu videoni jo'natib qo'ying. Stolimizdagi to'liq набор i narxini bilish uchun bitta layk bosib, kommentariyada plyus belgisini qoldiringlar. Adminlarimiz sizlarga прайс tashlab berishadi. Keyingi reelslarimizda ko'rishguncha.